பாஸ்ல பிரிஞ்சு போக நிக்கிறத பச்சாத்துல பழம Farg'ona davlat universiteti futbol jamoasi hamda Toshkent futbol akademiyasi jamoasi o'rtasida o'zaro birinchi tur ligasining bahsli o'yinlari bo'lib o'tmoqda. O'ylaymizki, Fatu yakuniy hisobda ham yirik hisoblarda g'alaba qozonadi. Farg'ona davlat universitetining Fardu jamoasi va Toshkent jamoalari o'rtasida bo'lib o'tayotgan uchrashuvni bevosita kuzatib boryapmiz va bu o'yindan biz shu qadar zavq olyapmizki, bizni jamoa, bizni universitetning jamoasi bugun respublika miqyosida o'zini ko'rsatyapti va o'zi o'ynayapti. Biz o'zimiz jamoamizga omad tilaymiz va bundanda yuqori pog'onalarga ko'tarib, respublika chempionatlarida to'p surishlarini kutib qolamiz.